Havo yaxshi emasmi, boshim og'riyapti. Achu! Voy! Dasturmonim qani endi? Ro'molcham qani mana? Dezdemona! Mana otamdan yodgorlik qolgan ro'molcham qani? Oh, Atello. Saroyimizda butun bolalaringiz shamollab, dastro'molchangizni ishlatib qo'ydi. Butun saroyda mening otamdan qolgan ro'molchadan boshqasi yo'qmidi? Dezdemona! Qanday hadding sig'di? Oh, Atello. Bir qoshiq qonimdan kechiring. Yo'q, kechmayman. Bolalaring shamollagan ekan. Aytmaysanmi? Vazirlarimga aytsam, senga uppakovkasi bilan ipodromdan olib kelib berishardi, Dezdemona. Nega bunday qilding axir? Shu desangiz, Atello, uyimizda mo'yshi sredstvalarimiz qolmagandi. Mo'yshi deysanmi? Aytmaysanmi? Mana menda mo'y rebet mahsulotlari bor edi-ku. Mana tarkibida xlori yo'q, Dezdemona. Oshxonangga deysanmi, hammomga deysanmi, kiyimlaringga deysanmi, shu ro'molchalarimni yuvib. Nega meni ro'molchamga tegding? Kechira olmayman. Bilmagan edim. Yurak bag'rimni siqding, Dezdemona. Seni o'limga mahkum etaman, Dezdemona. Meni bir qoshiq qonimdan kechiring. Mana shu mo'yrabit mahsulotlari bo'lmaganda seni hozirning o'zida tilka pora qilib tashirdim. Ol, shu kislorodniy parashoklari bilan meni ro'molchamni toza qilib o'z qo'llaring bilan olib kelib bergin. Xo'pmi? Xo'p, Bora qol, Dezdemona, bora qol. Sevgilim, seni sevaman. Oh, Atello. Rahmat. Bir qoshiq qonimdan kechirganing uchun. Men ham seni sevaman.